Assalomu alaykum aziz obunachilar, eslatib o'taman, endi sizlarni eng yangi va yaxshi yangiliklar bilan Gap so'z kanali tanishtirib boradi. Hozir esa yurtimizda katta qiziqish bilan tomosha qilinayotgan va ko'plab avtomobil shaydolarining diqqatini jalb etgan Chevrolet Cobalt'ning yangi pozitsiyada ko'rinish bergani haqida emas, balki uning suratlaridan ham ma'lum bo'lgan ichki va tashqi ko'rinishi, o'zgacha imij, texnik quvvati va xususiyatlari, aksessuar va qo'shimcha interfeyslaru hamda barchamizga qiziq bo'lgan narx-navolariga batafsil to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, ushbu avtomobil nimasi bilan ajralib turadi? Yangi Cobalt'ning taqdimotidan xabar beruvchi suratlardan mashina nozik did va qator qulayliklarga boy tarzda ishlanganini sezish qiyin emas. Chevrolet Cobalt GM korporatsiyasi tomonidan ishlab chiqilgan oilaviy sedan modelidir. Chevrolet Cobalt qulaylik, nafislik va yuksak dinamik xususiyatlarini hamda eskirmaydigan an'anaviy klassik dizayn qiyofasini o'zida mujassamlashtiradi. Xavfsizlikni ta'minlash uchun o'ta mustahkam po'latdan ishlab chiqariladigan Chevrolet Cobalt rusumli avtomobil anti-bloklash tormoz tizimi bilan hamda haydovchi va oldingi yo'lovchi uchun xavfsizlik yostiqchalari bilan to'liq jihozlangan. Shunday ekan, uning avvalgilaridan farqi nimada? E'tiborli tomoni, Chevrolet Cobalt'ning tashqi ko'rinishi har bir detali bo'yicha puxta o'ylab chiqilgan. Masalan, yon oynalari orqali ko'rish uchun keng manzarani ta'minlaydi. Ichki qurilgan isitish tizimi esa hatto o'ta sovuq paytda ham muzni erita oladi. Tumanga qarshi faralar eng yomon ob-havo bo'lganda ham yo'lni ko'rsata oladi. Oldingi va orqa elektr oyna ko'targichlar tufayli istalgan oynani faqat tugmani bosib turib, bir necha soniya ichida ochish va yopish mumkin. Savlatli tashqi ko'rinishi bilan birga nihoyatda keng saloni va hayratlanarli darajada katta yukxonasi ham bor. Uning ichki ko'rinishidagi o'zgarishlardan siz Chevrolet Cobalt'ning ichida birinchi bo'lib aniqlaydigan jihat uning kengligidir. Maksimal quvvat ham avvalgilarini ortda qoldiradi. Texnik va texnologik qismlari yanada mukammallashgan. Chevrolet Cobalt oilaviy avtomobilining salonida 5 tagacha kishi qulay joylashishi mumkin. Endi mashinaning narxiga to'xtalsak, uni hali biron bir qiymatda sotish haqida so'z borgani yo'q. Uni qachon xarid qilish mumkin? Ko'ramiz ushbu yangi yilimizda. Ajab emas, ana shu avtomobilni sotib olishga imkon tug'ilsa. Eslatib o'tamiz, bu kabi qiziqarli yangiliklarni o'tkazib yubormang. Siz uchun eng yaxshisini Gap so'z kanali tuhfa etadi.